Salom hammaga, toshkentlik bolalar. Ayda jonam, dajonam, Buxorom, dajonam. O, toshkentlik bolalar bitta gapiradi dedim. Man keldim Buxoroga. Qattasan? Alo, nima deysan? Ovozing antena yo'q. Alo. Toshkentlik bolalar bitta gapiradi deyapman. Man qara, qishloqqa antena yo'q deyman. Nima deyapsan? Alo. O, toshkentlik bolalar bitta gapiradi deyapman. Antena pantena qilmay chop bossan mani. Kutaman ahdiga vafodor. Jo'rajon, qishloqqa antena topish вообще problema. Man qara, man Telegramdan bir balo qilib sanga lokatsiya tashiyman. Tikka kelaver. Qishloqqa kelib Suhrob Diki desang, любой taniydi. Aka, assalomu alaykum. Men o'rtog'imni qidirib yuruvdim. Suhrob Diki, hamma taniydi-yu. Qayerda turadi o'sha? Jo'shqin, Suhrob akam, dik esham namedonam. Nima deyapsan, aka? Agar go'sht nahari gumshoq, fahmdimi? Yo'q, aka, menga qarang, tiklanmang unaqa. Men klientman. Klient всегда прав, tushunasizmi? Nafahmdam. Yo'qshav! Yo'q, o'zi anaqa. Bo'pti. Hozir qaytaraman butilkasini. Suhrob Diki desa hamma taniydi mush. It tanimayapti-yu, qayerdan topaman man u bolani? Qara. Qaysi biringga ruxsat berib qo'yding ana bunaqa lo'ttilarga qishloqqa bemalol yurishga, ha? Bilmasam. Bilmasang, bor bil qay, bor, bil qay. Hozir chichadi shu, yur biz ham boraylik. Давай. Polvon. Voy polvon. Polvon ishtoyinning ichida bo'ladi. Sanga aytibdi. Sigaret yo'q qolishga gugurt topilmaydimi? Biz порядочный bolalarmiz. Biz chakmaymiz. O, kakras, ha? O'rgatamizmi? O'rgatamiz. Tushunmadim. Kursdoshim keladi, kelmadi-ku. U shaharlik oliftada. Biror restoranga kirib salqinga qorin to'yg'izib, o'tirgan bo'lsa kerakda. Romkinda bo'g'irlaring butunlay bezing gaplashdi deyapman, o'salligi. Mani kallam bitta, bittang gaplash, telefon qilaman, desva qolyapsan gaplaringga. Men qara, testya deganing tushunmadim, lekin ana telefon tegmasa qiynalib qolasan, antena olmay beradi. Tushundingmi? Ey, bos tamam boslaring. Butilkani kim sindirdi? Yana sen uchalakmi? Mazasi yo'qmi? Voy. Mehmonmisiz uka? Ha, brat, og'aynimni qidirib keluvdim. Suhrob, mana bu bola. Jalolbon uni yarasi-ku. Taniysizmi siz? Taniyman dedim, olib kelaverdim. Ey, yashamasam baraka top. Shunaqa bo'ldi, ha. Ha, bo'ldi, mana. Ya kerak emas, kerak emas, kerak emas. Oling, akajon, rahmat, rahmat. Qara, Suhrob ketdi. Qishloqning havosi zo'rda. Zo'r, chida bilsang bo'ldi. Man toshkentligimga sanivatsiya qilmasam, bu yoqqa kelib jaydar bo'la olsam bo'ldi. Jaydari bo'linmaydi. Jaydari bo'lib tug'ilish kerak. Bobomning xarakterlari og'ir. Chida bilasanmi, yo'qmi? Rostdan ham og'ir ekan lekin o'rtoq. Hali oldin keldilar-da, sigaretimni san chakdingmi deb baqirib qoldilar-yu. Sen nima deding? Chakmayapman dedim. Mani yo'qolgan sigaretlarimni Samandar chakadi dedi. O'zida kelganda. Shuhrat. Havo, havo, ya havo, yorom biyoyam. Ularga bekor aytdim 6ga pajom deb. 5ga aytishim kerak ekanda. Kurashjon bir-biriga yaxshi kirib. Yo'q, bo'lmasa bo'lmaydi. Yana. Soat 6 bo'ldi. Masalaga uxlashni ko'rsataman. Pajom bolalar. Pajom! Ey, soat 6 bo'libdi, holi uxlayapsanlarmi? Endi uxlaydigan vaqtim bo'pti-yu, amaqa. Men amaq emasman. Men Jalol bobo. Ertalabdan rosa zo'r bo'pti. Doda desam bo'lmaydimi? Men dadang ham emasman. Men Jalol bobo, bacham. Ha, bo'pti bo'lmasa. Lasciatemi cantare. Qishloqda birinchi kun. Men tayyorman. Bu yerdan kuyiga topdimi? Yo'q, Ha, Narsalari bechoy. Shaharlik oliftada bu shunday kiyinib yuradi. Bor, tez jo'rangni o'zingga o'xshatib kiyintirib chiq. Tez. Tamam. Tez, tez. Jo'rajon, hozir seni zakonni qilib kiyintiramiz. Voy. Man buni endi kiymayman, o'rtoq. Holi kim senga buni kiyishga beribdi? Man to'yga kiygan ko'ylagim. Xohlaganing tanlab olib kiy. Давай. Ha, bu. Ela tá cheia de tesão, eu vou te fuder com amor. Mina linda safadinha, arregaça esse popô. Vai, vai que é só. Bo'ldi. Man endi to'qib ol. Ketdik, ishlarni qilamiz. Завтрак qachon qilamiz? Jon. Ha. Sizlar завтрак qilasizlar-ku. Ha. Biz ana shu choy ichamiz. Choyga to'yasizlarmi sizlar? Завтрак qilish degani bizga choy ichish, ya'ni choy ichamiz. Tamom. Ha, bo'lmasam choy ichaylik, ketdim. Choyda choy taq bo'lsa ichamiz. O'zi taq bo'lsa cho'qiradilar. Ungacha mollaga qaraymiz biz. Qani ketdik. Bu yerda odamlar o'zini yaxshi ko'rmas ekan, ha. Nimaga unay deyapsan? Ha, mol odamdan oldin завтрак qilsa, man nima deyin yana aytgan? Man ham qilamanmi завтрак? Nima qilyapsan? Ana shunday hushtak chalmasang mol suv ichmaydi. Man ham chalib ko'raymi san? Chol. Ichmayapti-yu buni. Ha, bu mol Toshkent ishemasin, qayerdan tushunsin? Mana eshitdi-ku. Ha, charchamadinglarmi? Точно choy ichaman. Ana buni qishloq deylar. Bu go'shalashani cho'ringlar va aylantirib sug'orib o't beringlar. Ko'salash go'sht nima u? Ha, mana sigirni bachasini go'salacha deymiz. Ha, shu aylantirib o'ynatib olib kelamiz, nima? Yo'q, hech nima. Просто man hali ovqatlanganim yo'q. Mana bu ovqat nima bo'ldi? Прогулка ga ham chiqar ekan. Bo'pti, bo'lmasam. Ana, hozir qichchu narsa bo'ladi, shomur. Mana qara, Rama, mani kartochkam qani? Nimalar Kartochkam qilyapsizlar? qani, mani kartochka qani shu yerda Mana turibdi? shu yerda turgandi. Qara, yo'q kartochka, tayyor kartochkani yetirib o'tiribdi. Menga yetib qo'y. Choy o'zlari ichursinlar. Ana anuladi. Menga bumagat qilgan bo'ldi. Duo qil, kartoshka shularniki bo'lmasin. Ne? Ha, Qosimku, yoshligimdan shundan shatta yeb katta bo'lganman. Sen menga dekiyman, hammasini yirtganman deysan, jinnimisan sen? Man dikiyman. Kuchli emasman-ku. Qosim, bitta kartoshka uchun do'lob qilish kerak emas lekin. Mana qara, men bitta kartoshka tugul, igna uchun ham do'lob qilib bilaman, bilasan-a? Mani kartoshkamni o'g'irlab, g'ururimni poymon qilding. Hozir shunda sizlarning qishloqda g'urur kartochka bilan o'lchanyapti. Chimtirsangchi, vaziyat jiddiy, do'lob qilaman deyapti. Chimtir, men medikardok temani qilaman hozir. Men qarang, aka, mahalla qayerda? Mahalla maktab markaziga, ana Aziz akam uyini oldiga-da. Kim bor u yerda? Mahalla rais bu, xotin qizlar qo'mita bor, o'zing so'rading-ku. Shishani taniysizmi? Akam bo'ladi, родной. Mani akam g'appor, bir urib sindiradi. Nima demoqchisan? Menga qara, sani Toshkentda temalarning berib o'tmaydi. Opishda tema qilamiz, opishda tema, давай, давай. Anu nima? Zo'r narsa ekan. Buncha tez yugurayotgan bular. Qo'y ketsa ketsin. Qanday qo'yamiz? Erta qishloqqa gap so'z bo'lmaydimi, kartochkasini o'g'irlatdi deb. Ketsa ketsin, yana mol shu yerda turibdi-ku. Nima ishim bor mana bilan? Yur, molni oldiga boraman. Qo'sim, zamon o'g'irlaydigan darajada o'g'ri emas-ku biza. Yemog'zingda kim o'g'irlik qilyapti? Hech kim mol o'g'irlash niyati yo'q. Ey jonivor. Ana endi molni topsin olsin. Bizaga вообще qizig'i yo'q. هوا هوا یه هوا یارم بیاید. San bachalar Buxoriy bo'l. Man Amanga ketyapman, lekin bordiyu o'yini chappachilik qilsang, bu meni yaxshi ko'rma. Ketdim. Mol och qolmasin, bo'lmasa yomon qilaman. Sabattani. Onalarni emi yorsini ye, bu uyga bir odam bir nima bir erkin qolayotgan paytam bor ekan-ku. Ha. Jo'rajonim tayyorlan. Bugun mazza qilib qishloqni aylanamiz. Ye, dodang senga ishlagindilar, jinnimisan? Sani bobong aytdimi? Yo sanga aytdimi? Yo'q. Mani bobom menga aytdimi? Tamom, men o'zim разбираться qilib olib bilaman. Bo'pti, bo'lmasam ketdi. Umuman shu bilan aylanib qishloqqa kayf qilib bo'lmaydi. Nimani kayfi bor ekan? Kabrioletda ketishdi, orzu ham qilma. Bizani qishloqqa kabriolet yo'q. Bu mashinani tilini bu dunyoga faqat ikki kishi tushunadi. Kim? Birinchisi bobom, ikkinchisi man. Ha! Hozir. Xalta. Qil. Magazin kirib mayda-chuyda qilamiz. Puling bormi o'zi? Soqqadamanda. Muammo bo'lmagan. Yur. Ash hammasini hisoblang, qancha pul bo'ldi? Sizlardan 140 ming so'm. Tamom, mana. Shundan yechib overing. Puling bo'lsa-yu ishlata olmasang, alam qilar ekanda. Qishloq joyiga kartadagi pul otangni nosidagi gap. Nega? Bor, lekin ishlatolmaysan. Bor. Moykani qatta qilamiz? Hozir ozgina qoldi, ozgina. Ma, latta, mashina yuvasan. Sen nima qilasan? Men suv sepaman. Kimin puli bu? Kimni puli bo'laydi? Mashina bobomniki, pul ham bobomniki-da. Havo, ya havo, yorim biyoyim. Mashina bobomniki, pul ham bobomniki-da. Boyga olgan narsalarimiz qancha bo'ladi? 140 ming so'm. Manami pul sizga, zdachingiz kerak emas. Ye, onasini emsin. Bari Toshkentlikda birovni puli bilan katta gapirishini qaranglar buni. Magazinchi qiz Jamila, qarang. Normalniy. Normalni parmalni qilma, kelin bo'ladi u. Ha, yo'q. Ha, maktab paytidan beri sepib kelaman, yo'q deyapti. Amalliman lekin. Bo'pti bo'lmasa. Yaqinga ana shu nayrashani sunnat uyi qilaman. Nasib bo'lsa bir xizmat qilib beradi, pulni yig'ib qo'yinman. Qolganini chiviga olib qo'yaverasiz. O'zingizdan bo'lsa kattalarda, ha? Ana. Beraylar. Ber. Sal hayajonlanma. Ber. Bu gul sanga. Yo'qot gulingni. Mani bugundan boshlab sevganim bor. Sen kim u? Hali tanimayman, gaplashganimiz yo'q, lekin u Toshkentdan. Rama, qulog'ing gapim bu. Qanday Toshkentdan? Kim u? Ana shu iflos bo'lsa kerak. Yurtamiz. Agar shunday bo'layotgan bo'lsa, boyga o'ynaymiz. Jamila yutganniki. Go. Soat 6da kutaman. Davay. Qanaqa Jamila? Men senga aytdim, kelin bala dedim-ku, jo'rajon. Potni berish yo'q bizada. Yutolsam senga beraman. Jo'rajon, Jamilani qo'ylan boy bermaylik, gazda dapolik bos, bo'mni gaplarni o'ylama. Savnivat qilma menga. Men Oybekda surish yurgan bolaman. Omad. Rama, bunayroq. Menga qara, biza bu poygaga yutishimiz kerak, to'g'rimi? Shuning uchun mayroq tur. Davay ketdik. Hayda bilmayotganingiz poyga nima qilasiz o'ynab? O'zim man ahmoq hayotimni jo'ramga ishonib bilay. Машина недостаточно хорошо ездит, брат. Не надо, брат. Но, у меня Подожди, есть брат. для тебя Не. еще сюрприз. Не, брат. Я свой козырь не открыл. Хорошо? Увидишь? Ладно, давай, я готов. Вот это мужик. Hey, true, bet that up for the track. You know, take it to the top, and that's the truth. Truth hurts. Mama, mama. Mama, Qoch, hammang, tur yo'qmi? Tur yo'qmi? Tegilma mashinga, tegilma, bosishamiz. Jonim yutadilarmi nimada? Havo, ya havo, yorim biyoyim. Nima pichir pichir qilasan? Nimani aytolmayapsan? Bobo, biza nima, dodam, mana bu nevarangiz qiynalib ketdi. Несправедливость bo'lyapti-da, unaqa ishlatib yurmaydi yosh bolalarni. Ozgina воля berib qo'yish kerak. Tushunyapsizmi? Shaharga chiqaman deyapti, chiqarmayapsiz, faqat ishlatyapsiz. Noto'g'risiz siz bu yerda. Hey, shakalchi maymunlar! Hov! Bera kellaring. Shaharga boraman dedinglar. Mayli, senlarga ruxsat. Lekin mana bu xatni ana bu adresga yetib berasan, bacham. Lekin bu xatni ochib o'qisalaring, urib og'zingni tanor qilaman hammangni. Tamom bu? Humoyo dodam. Aha, ketdikmi, taxmin? Davay, o'tir mashinaga. San mashinangga nimaga o'tiraman? Shaharga Malibuda boramiz-da. Kallang ishlaydi. Sani mashinang bilan ketsak, san jaydari bo'laman degan gaping qayerga qoladi? Ye, yurmaymizmi? Mazza qilib, piyoda. Yo'q e. Qachon yuradi buning? Qachon to'lsa o'sha payt yuradi. Aka, konsert yoqib yuboring. Konsert ana forskalarni ochasiz, ana shu shamol bo'lib konsert bo'ladi sizga. Voy, yomon narsa Voy, ekan. A. Gapirma, gapirma. Ne gapirmayman? Ey qiz. Ketdi, bir shahar aylantirib kelamiz. Ah, nima deysiz? Чӣ? Нафаҳмдам. Рав yo'q shavaysin, iltimos. Etdim men senga. Mashinadan chiqaylik, shu shaharga dedim. Avtobusda chiqamiz deysan. San menga bir Malibuyim bilan qaragin. Ikki etajli uchastkam bilan qara menga. Avtobusingga. Ana shuni olib kelsangiz bo'ldi, tog'ajon. Xo'p, bo'ladi. Tamam. Suha. Yo, bobom qaytib ochmanglar, o'qimanglar dedilar. E, qanday ochib o'qiysan? Kattani aytganini qilish kerakmi? Qilish kerak. Sevgi xati. Boboyam ko'rsa bo'sarmi? Ha. Go'zalim, Sanavar. Iya, o'lay. O'lay. Ahvollaring yaxshimi? Yeta ko'ra. Yoshlikdagi bergan va'dam esingdami? Seni bir o'zim baxtli qilsam deyman. Boboni qarang endi, o'ldirsin bobo. Havo, havo, ya havo, yorim biyoyim. Ana, bilyard tema yaxshi bo'ldi. Unda bilyardga go. Kecha sensiz yotaman, seni boshdan otaman, beshom gelma dishiman. Chigirtka bir sakradi, ikki sakradi, uchinchisida qo'lga tushibdi-da, ha, polvon. Bilaman polvon qayerdaligini, Tushunmayapsiz, qayerda mana, turishini. Iltimos. Endi sen bilan boshqacha gaplashamiz, ha? Kechirasiz. Yomon shopda. O'zlari ishatganlar. Ha, bor yordam ber. Sen beraka surishcha. Dangalni ayt. Bular senga nimaga rama deydi? Bilmasam. Nimaga rama deydi? Nimaga? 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 Beraka. Maya qara. Ha. Nimaga uni rama deysizlar? Bilmayman. Nimaga bilmaysan? Nimaga? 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 Men ketaman, böyle ketish kerak bu yerdan. Maraz. Ey, shoshma. Ha. Bobom bergan xat ichkarida qolib ketdi-ku. Davay. To'xta, to'xta. Ha. Kirsak lekin o'ylamiz. Plan bor. Ey, bobom aytdi, xatni o'qimanglar dedi, ochib o'qiding, bu bir. Xatni yo'qotib o'tiramiz, bu ikki. Yana plan bor emish. Nima plan ekan? Xatni o'zim o'qidimmi? Ha. Ha, o'zim to'g'rilayman, bo'ldi. E, bobom o'ldiradi ikkaldi ya. Mana shu uymida aniq? Menimcha mana shu bo'lishi kerak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, xudo yaxshi. Ha, bachalar, kelinglar. Mana shuni berib yuborishdi sizga. Nima bu? Kim berdi? Ichiga yozilgan, o'zingiz tushunasiz. Ibi? Jalal. Atrofingda men sarson, chiroylisan hammadan. Jonkam Sanobar. Nima gap? Tinchmisan? Eshitdim, ering o'tib qopti. Amalim kampirim o'tib qolgan. Xohlasang, ikkalamiz чересчур baxtli bo'lamiz. Agar давай desang, 4 ta 7 nomerimga qor, kutaman. Ebi o'lay. Jalol toshkentchani qayerdan o'rganibdi? Havo, havo, ya havo, yorim biyoyim. Toshkentlik bolani qishloqdagi hayoti kundan kunga qiyinlashyapti. Lekin bu qiyinchiliklar menga от души yoqyapti. Shu qishloqni menga syurprizi bormi nimada? Ey, xayol surgancha loyni sol bera. Eshakda ishladim degan gapni endi bildim qanaqaligini. Qattiq ishladik rostdan. Puli ber, bo'pti. Qanaqa pul? Biz pulga kelganimiz yo'q. Toshkent suv keldi bo'lmasam, olib kel pulimni. Kecha aytdim-ku, Loykamakka boramiz dedim. Loy ko'may, adam ko'mdilarmi loyi? Man ko'mdim-ku o'sha loy, hammasini ko'mdim-ku. O'zing devonalikka solma. Loy ko'mak degani yordam degani, bepul bo'ladi u. Ye. Ha, tom sovadi yeysanmi? Ha, shunday. Urib u joyini chiqarib qo'yaymi? Pulim qani mani pulim? Ama kimdan qanday pul olaman man? Man adamdan ham olaman. Borib bo'lmasa adangdan pul ol. Amakingdan olishim. Puling qolmaganini aytsang, biron ish topaydik. Pul mul ishlaydik. Qani? Nima qani? Ye. Va ertani o'ziga senga ish topib beraman. O'zi qo'lingdan biron ish keladimi? Любой ish qilaman. Pulim ber, bo'ldi mani. Uf, грыжа m bor-u, mani ushlayman buni. Qo'ymayman qiz. Ha. Emas, sog'mayman. Ey. Qiyin emas sog'ish. Mana man de somsa sotadigan. Ye. Somsada bayram. Keling aka, necha somsa beray? E. Oka deyapti-ku bu. Aloyiq, ketdik bu yerdan, shashadan olamiz samsa. Oka oka deydi. Ketdik. Ketmanglar aka, pul topshirib kerak edi. Man qara jo'rajon. Oka emas, aka deysan. Aka. Kelinglar emas, kelinglar deysan. Kelinglar. Kelinglar. Dodda xo'jasi emas, zakonni samsa deysan. Qani aytqan? Kelinglar, joyimiz bor, joy yetmasa bir piyola choyimiz bor. Somsani zakonni, san shu yera. Qo'porib yeysizlar. Aka, somsa bormi, jalla? Havo, havo, ya havo, yorim biyoyim. Toshkentlikmisiz aka? Voy aka, Toshkentni kindudanman u. Sherni rashkini keltiraman deb qo'ylarga qarash nechi pul tushunasiz aka? Hidi kelyapti, mejikka. Ha? Ha? Ada, men bugun uyga bora olmayman. Родной imni topib oldim, jalla. Yemi? Kiymasang ham menga giyala ketsang tashlab qo'y. Qayerdaliging bilib o'tirayman sani. Hamsoya, tayyor bo'lib to'xtang, bitta joyga raketa uchirish kerak. Tushundingizmi? Aka, adam vashshe mani maziga qo'yib tushunasizmi, jalla? O'tga borsam, bo'tga borsam, mana bunaqa qilsam gapirib tashlayveradilar. Bitta hamsoyamiz ham bor bizani. Uyga kelaveradi постоянно, tushunasizmi? Sanmi mani o'g'lim buzib yurgan? Yo'q, o'zi keldi oldimga, tanimaymanmi o'g'lingizni? Mehmonmisan? Ha, mehmonman. Yur qani uya, gap bu. Sen arqamdan yur, tushundingmi? Zokir, ke bacham, ke, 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 asal bacham, ke, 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 ke. San. Ey, hamsoya, uni urmang, mehmon u, mehmon. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qani kiring qanmaymi? Endi jiyan, mana sen normalni bachaga o'xshayapsan. Soching o'sgan emas, usti boshing normalni. Nimaga bizni bacha bunaqa? Magic o'zi yaxshi joy. Bu tashqarida tek bolalar bordi, o'shani tarbiya olib qo'ygan bolangiz. Ana, hamsa, ana, Magic dedi. Mana seni gapirishing normalda, jiyan. Nimaga mani bacham bunaqa gapiradi? Gapir, gapir bitta. Nimani gapirtiryapsizlar, jala? Ana, ko'rdingmi? Ko'rdingmi? Toshkentda hech kim adasiga unaqa gapirmaydi, aka. Bu endi qanaqadir videolarni ko'rib, qabristonskiy lardan tarbiya oldi-da. Ana amsiya, ana qabristonskiy larga qo'shilar o'g'ling. O'g'lingiz suyagini abdini, go'shtini abdini qilaman. Ber aka. Mana qara jiyan, sana mana unaqa beqiliq raqslardan qila bilasanmi, o'ynay bilasanmi? Aka, erkak kishini o'ynagani o'lgani, men o'ynamayman. Молодец. Endi bizni bachaga qara, bunga qara. Tavba qildim. Jilli bu, jilli. Ruxsat bering. Bitta urib o'g'lingizni, iltimos, maylimi? Nima deysiz, hamsoya? To'g'risi hamsiya, o'zimni yomon urasim kelyapti. Mayli, mehmon hurmati bor. Sosin bitta. Давай. Yaxshi. Ichiga uring, ichiga. Mana bu 30 million pul. iPhone'mi deyman bu yog'i. Ertalab mol bozorga chiqasan, bitta ho'kiz olib kelasan, ayvondaga bog'langan bo'lsa, mol boqamisan to'yingga. Saman, tur ey, tur. Jo'ra, tur, mol bozor ketishimiz kerak. Kech bo'libdi. Masalan, borganman, ketindan ketolman. 30 million esingami? 3 millionga mol olamiz, qolganiga iPhone 7. Давай. Ketdi o'rtoq. Qayoqqa? Oldinlarim bo'yidan Andijonga yetolmay misolingni o'yidan Meldoni ko'yidan. Agar mol olamiz, ketamiz uyga, tushundingmi? Jiyanim, bizada yarim pulliga mollarni olib beradigan mol jaloblar bor. Ha? Nima bor? Dallol deyaptilar. Aka, bizaga dallol pallol kerak emas, tushundingizmi? Biz San yarim narxi deyaptilar, движение qilib olamiz. Ha, nima deysiz aka, qani? 30 million dedimmi? 23 millionga olib beraman. Tog'ajon, gapni g'ujmon qilmasdan bilagan gapni gapir. Mana shu aka olib beradilar, ishongan. Hoji akaman deyaptilar-ku. Yomon narx bo'lmadi, rozi bo'ling tog'a. Kim ko'p bo'lmaydi, tog'a. Ikki soatdan beri savdo qilyapman. Rozi bo'ling, chiroyli narx bo'lyapti. Unaqa Oling barakasini bering, pulini bering, tamom. Pul yo'q. 7 millionga Toshkentda 7 kun gay guy qilamiz. Ey ukalar, 23 ga o'llikmi? Ha? Haydi shu molchangni 28 millionga sotib beraman. Tog'a, boshimizni og'ritmang. Biz ham mol olmoqchi edik, mol olib uyga ketamiz endi. Ye. Oling, me. Abdushi aka, joningiz sog' bo'lsin, baraka toping lekin, borib. Ha, endi xalqning xizmatiga-da. Ha, ha. Saman, biz ham mol olib uyga ketishimiz kerak. Jonga tegdi, olaylik, ketaylik. Xo'p, aka qarang, bizga endi molni bir itini olib bersangiz, ha? Ha, ana u molni 40 million deyapti. 30 millionga olib beraman. Давай. Tog'a, shu pul bizaga tursa, savdoni qilganingizdan keyin pulni biza sanab bersak bo'lmaydimi? Savdoni qilgandan keyin pulni sanab bermasam, dallol deb o'ylaydi. O'zi kimsiz dallol bo'lmay? A, dallolman. Dallolligimni bilsa narxni tushirmaydi. Qilsa, давай bosing aka, go. Men roziman, pulni sanab mol olib ketinglar, baraka topinglar. Tog'adan pulni ol. Ha, uzoqqa ketmagandir. Umr oqmas bir tekisdek. Modi. Mo degan. Modi. Iltimos qilsang ham mo demaydi bu. Sen undan ko'ra duo qil. Buvim ko'zlariga bu ho'kizdek ko'rinsin. Ilohomi. Ey, Ikkalangdan modi. Mol bozor bordik, man qayerdan mol jallob topib. Pulni bermadi dedim man senga. Shuni pulni qo'lga berib 8 marta. Bugun diskotekaga boramiz kechasi. Toming yetib qoldimi? Qanaqa diskoteka ahvoli qaragi? Diskotekaga faqatgina xursand bo'lsa boradi yoki xafa bo'lsa boradi. Biz nima qilamiz? Xafa bo'lamiz-ku. Hay. Mehmon, 3 kun mehmon. Jo'rang kelganiga 3 oy bo'libdi-ku. Yana boshladingizmi, bobo? Yana boshladingiz deydi. Jo'rangdan uy olib kampir 3 oydan bo'lsa cho'milolmay yuribdi. Sen yo'maysanmi? Hamza kelaman, haydab bilaman. Sen o'g'lim yuraver. O'zidan bilib ketmasa chiqarib haydamayman-ku. Uqubat solib boshlariga shayton sozini chalar. Cho'milar ko'z yoshlarga nafsiga qul kimsalar. Ebi, ebi, ebi. Oha, nima bo'lyapti? Ha, oyim telefon qilibdilar. Sog'inibdilar, borishim kerak uyga. San telefoning bir haftadan beri o'chiq, xabaring bormi? Zaryadi yo'q. Qayerda telefon qildilar? Unda men o'zim sog'inibman, o'rtoq. Borishim kerak edi, baribir ham. Hech qayerga ketmaysan. Olib kel. Hech qayerga ketmaysan. Nima bo'lyapti senga? Nima bo'layotganini dodingdan so'ragin. Ha, kelganda. Qara. Ketish niyati yo'qmi deyman. Qarindoshlarni olib kelib yashanglar shera. San bu gaplarga xafa bo'lma. Boya jahlga berilib gapirdilar. O'zlari vashi zo'r odam, bilasan-ku. Mayan qara. Sani buving rostdan 3 oydan beri cholmay yuribdilarmi? Keldi urdi o'zi. Ana, ko'rdingmi? O'zidan ketgan u. Shoshmag'ani o'zida o'zi kelaverdimi? Ha, shunday kelib o'tirgan paytiga keldi, urdi shuni. Mazasini qochirish kerak uni, yur. Strelka ur bugunga. Bir soatdan keyin maktabni stadionida bo'l. Mazzani qochiraman. Nima? Qosim akam shunday dedilar. Menga qarasam, bizan qishloqqa yurganing yetmaganday, men ballarimga qo'l ko'tarish boshlabsanmi? Xohlasam yuraman, xohlasam uraman. Tushundingmi? Ushlaman. Bosh aylanibdi-ki, onasini yebsin. Nima qildi bu? Bekor urdingda. Nima bo'ldi? Yoshlikdagi tutqanog'i tutibdi. Endi nima qiladi? Endi multik bo'ladi bu yoqqa tomosha qil. Maya qaralaring sizlar menga bergan bu nima edi? Najdanchik uchun javob berasanlar, tushundingmi? Bir gap gaplashaman sizlar bilan. Dada!